Oldi колодка almashib bo'lgan. 9000 da oldi колодка Gentrada almashmaydi hech qachon. Orqa колодка ni qara, yarimdan ko'pi yo'q. O, pastda. Колодка ni mana holatini ko'rasizlarmi? Колодка ni yarmi yo'q. Bu mashina 9000 yurmagan. Hozir egalari telefon qo'yibdilar. Akam lekin olib nomer taqib bo'ptilar. Yopishtirilmagan, roliklanmagan. Chang ustida mana chang bo'lgan. Shumkachilar bunaqa chang ustidan yopishtirmaydi, обязательно tozalaydi. Holida yo'q. Odam 9000 yurgan mashinani qara, инжектор tozalanyapti o'sha. Pulchalar almashyapti. Man 20 mingda mashinamni hattoki колодка sini almashtirmaganman, масло haydaganmiz. Hozir kommentda yozishingiz mumkin. Bir xil tez haydaydi, u qiladi, bu qiladi deb. Man ham tez yuraman. Mana qaranglar. 86, 89 aji deyapti tagidan. Zavodini ham yirtib pirtib bir balo qilib tashlabdi-yu bular. Kerak emas uni aldab nima qiladi? 23 deb. Mana заводской ham o'zini yirtishgan, ustidan yopishtirib qo'yishgan. Mana bu mashina endi. Menga sotib o'zim pulimga yechib berilaring. Man dokument puliga kuysam ham shunda nomiga o'tkazib beraman. Sotib ber menga o'sha pulga. Pulga man olmayman. O'rtoqlar, Gentramizni to'liq ko'rib chiqdik. Video davomida ko'rgandirsizlar. Mashinamizni akam juma kuni olgan ekanlar. Bilasizlar, juma kuni bizni dam oladigan kunimiz. Bizga telefon qilganlar, bizni ko'rib bera olmaganmiz, ovoraverganlar. Mashinani to'liq holatdan kelib chiqdik, mashinamiz unaqa пробег yurmagan. Mabodo juma kuni oladigan bo'lsanglar, bir kun sabr qilsanglar, shanba kuni chiroyli qilib ko'rib beramiz. Ehtiyot bo'laverasizlar.